Qaynona kelin mojarolari haqida ko'p yoziladi. Kimgadir rahmatli Tursunoy opaning o'gitlari yordam berar degan umidda sizga ulashgim keldi. Kelinim qizim, atirgulday so'lim qizim. Avvalo yaxshi kelin so'ra, keyingina o'g'il so'ra. Kelining yomon bo'lsa, o'g'ilsiz qolaverasan. Qaynona odil bo'lmasa, uyda har kuni qiyomat. Kelin olib, gapini tashqariga chiqarmagan ayolga qiz bering. Keliningiz qovog'i uyilib ochilmay qolsa, eng yaqinda turgan siz aybdorsiz. Sovuq havo tegaversa, shig'il meva qilgan daraxt ham kosovga aylanadi-da. Aytganingni qiladigan kelinga rahmat, ammo aytmaganingni ham qiladigan kelin rohatdir. Yaxshi kelin musavvirdir, ro'zg'oringni badiiy asarga aylantiradi. Bolaligingda onang ardog'ida qanday yayragan bo'lsang, kelinli bo'lgach, uning bag'rida yana onasini topgan boladay mazza qilasan. O'g'limdan ham, qizimdan ham kelinlarimni ortiq ko'rishim rost. Chunki og'zimdan chiqqanini darhol ijro qiladigan beminnatlarim ular. Qo'li ochiq kelinning yo'li ochiq bo'ladi. Yaxshi kelin meniki degan so'zni ishlatmaydi. Avval o'g'lini hurmat qilib, keyin onasini e'zozlang. Bola onaning jonidir. Kelinimning o'g'limga dashnom berayotganini eshitish o'zimning badnom bo'lishimdir. O'g'limga qo'lini qilich qilib gapirayotgan kelin meniki emas. Aka-ukalar orasidan oqibat qochsa, kelinlarni jazolang. Ovsillarning tili bir bo'lsa, erlarning dili bir bo'ladi. Yaxshi kelini bor xonadon bosh taragan qizday yaraqlab turadi. Kir to'plamagan kelinning uyida dur to'planadi. Gap qaytarmagan kelin bolangdan aziz. Bolalarini og'ritmay katta qilgan kelin dono kelin. Uyidan shiptir hidi kelmagan kelin esa undan ham a'lo kelindir. Bola gul, undan gulning hidi kelib turishi kerak. Doimo nimanidir o'rgangan kelin bo'ladigan kelin. Kelinning savol beradigani emas, tinglaydigani yaxshisi. Agar o'g'illar ota hovlisini sotsalar yo yer talashib janjalxonaga aylantirsalar, ruhlarning qo'li kelinlarning yoqasidadir. Butun boshli avlod shajarasini tuzadigan ham, buzadigan ham kelinlardir. Chunki zanjir ular, ko'prik ulardir. Onam rahmatli dangal ayol edi. O'zi bilgan ayrim xonadonlarning to'yiga ham kirmasdi. Uy tutmay o'lsin shu ayol. Umr bo'yi to'shagi oqarmay o'tdi-ya, der edi astoydil kuyinib. Kelinning chatog'i ko'rpachasidan ma'lum bo'ladi. Uyimizda kami ko'st ko'p edi, ammo hech qachon kir to'shak bo'lgan emas. To'y kechasi chimildiqqa kirib ketayotgan o'g'lini bir bor chaqirib o'ziga qaratish udum emish. Toki onasining chorlab turgan ovozi qulog'iga, nigohiga yozilib qolmasin uchun. Toki ayolning poyiga muk tushmasdan ortiga bot qarab onasining ko'zini izlab turishi uchun. Kelin oyim, yaxshi kelin atalay desangiz, juftingizga ortda qolgan onasini tez-tez eslatib turing. Hargiz piching, kesatiq ishlatmang. U dushmanning usulidir. Kelinning ota-onasi haqida salbiy gaplarni kelinga eshittirib aytmang. Siz bilan uni bog'lab turgan nozik ip uziladi. Qizidan ko'nglingiz to'lmasa ham qudalarga marhamatli bo'ling. Sizdan quvonsa, qizini sizga ekib beradi. Kelinni o'g'lingizga yomonlamang. Sochingizni oqi bilan unga siz chora topolmaysiz-u, g'ur yigit nima qila oladi? O'g'lingizni kelinga maqtang. Uni eshitib, o'g'lingiz sizga yanada yaqinlashsa, ikkinchi tomondan juftining oldida boshi baland bo'ladi. O'zimdan keyin qizlarim xor bo'lmasin desangiz, kelinning ko'nglini ovlang. Eshigingizni ochib, chirog'ingizni yoqib qoladigan, qizlaringiz kelsa, ko'rpacha solib, sizni o'rningizga qozon osadiganlar shular. O'zingiz to'ng'illab tursangiz ham, qizlaringizni kelinlarga himmat va mehr ko'rsatmoqqa chorlang, hatto majbur qiling. Bizdan keyin jigarlarni bir-biridan judo qiladigan ham, birlashtiradigan ham shu kelinlar.